Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz Andijon viloyati Bo'z tumani Oxunboboy mahallasida ishimizni yakunladik. Bu xonadonimizga общий трехкомнатный kvadratimiz 158 kvadrat bilan yakunlanyapti. Buni ichiga tarnosini ham o'rnatib berganmiz и 8 ta suv tushadigan chig'anaqagacha qo'yib berganmiz. Bu xonadonimizni 140 ming so'mdan hamma yo'q ichida qilib berganmiz. И darvozaxonasiga kosmos ham o'rnatib berdik, Trenddagi kosmosimizni. Men hozir videoyim boshlayman obzorimni. Yoqsa bittadan like tugmachasini bosamiz, obuna bo'lishni unutmaymiz. Sizlar bilan usta Behzodbek boshladim. Bu ko'cha chapkamiz. Uzunasiga 19 metr, tayi 90 chiqqan, tanlovlari bilan o'rnatib berdik. 36lik kasetada pianino holatda qilib berganmiz. Kaziro taysi darvozani tepalarigacha ulab berdik. Mana ko'ryapsizlar, karnizlarimizga tilla lentalarimizdan ham ilib qo'yganmiz. Bakovlarimizni yopdik. Bu yerdan ham bakovimizni yopganmiz. Mana ko'rsataman. Lesalarni yukladik hozir. Bu yo'lga chiqyapmiz. Mana bu xonadonimiz burchagi bu kelyapti. Bu kaziroyimiz olib turib, tepasi ham bo'lgan. И darvozani tepasiga qadab qo'yganmiz. Qani mana ichkarini ham bir ko'rsataman. Mana Trenddagi kosmosimiz. Darvozamiz ham pianino holatda bo'lgan. Burchaklariga ham e'tibor berasizlar, ideal holatda chiqyapti. Mana kosmosimiz svet yongandan keyin holati, ichida 16 xil yonadi. Bu yog'imiz karnizlari devorgacha qadalgan, yopib qo'ydik. Bu ichki shapkamiz mana. Ichki shapkamiz 1.20 chiqqan. Bu yerdan ham tanlovlarigacha o'rnatib berdik. Aylanmasiga 4 ta bakovimiz bor, bakovlarimizgacha yopib qo'yganmiz. Burchagiga ham e'tibor berasizlar, ideal holatda kelgan. Giroblarni ham 90 gradus qilib turib darvozaxonaga ulab qo'ydik. Ko'cha tomondan ham kaziroyimiz tepasi ham bo'lgan. Xizmatlarimiz vodiy bo'ylab bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlarimizni ham qoldirib qo'yamiz. WhatsApp, Telegramimiz bor musofirda yurganlar uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.